sahnaga birinchi shartda bo'lgani kabi olimpik jamoasini taklif etamiz. Marhamat. Marhamat, ko'ramiz. Olimpik jamoasi qizchilari pashshaxonada gaplashib o'tirishibdi. Ey yigitlar, ha. Kim garoh yegandi? Men garoh yegandim-da shu. Bilmayaptimi? Onda u pashshaxonani nimasini shamollatib bor bir? Ha, senga nima bo'ldi? Shu men ham boya garoh yegandim-da, shuni oldini olyapman. Ha ha. Guli, sen bu pulni olda ketaver. Rahmat senga. Ey yigitlar, ha, bu pashshaxonani bir shamollatib olmaymizmi? Nimaga? Sarg'ayib ketganda shu. Ha. Havo bor ekan, ha? Zo'r ekan. Endi yigitlar, bu ana bu yarim final masalasini qo'yamiz. Nima? Yarim final. Nima deysiz? Yarim final masalasini nima qilyapsizlar deyman. Ha. Yigitlar, unaqa bo'lsa, universitetimiz rektorini aytish kerak. Rektorimizni yomonlashimiz kerak. Masalan, kecha korrupsiya. Nimaga mening og'zimga urdingiz? Og'zingda pashsha turgan ekanda. Islom aka, nimaga qo'rqamiz deymanda? Nimaga qo'rqamiz deymanda? Qaytanga rektorimizni. Endi nimaga urdingiz hozir? Seni og'zinga umuman bir pashshalar uyag'urganmi bir? Ey, undan ko'ra prorektorimizni yomon ishlar haqida gapiraylik. Masalan, kecha prorektorimiz talabalar bilan. Ey, nimaga urasiz meni? Buni og'zidagi pashshalar senga qo'n boshladi hozir. Meni nimaga urasiz? Prosta basharangga yoqmay turibdi. Pashshaga o'b ekan, ha? Ha ha ha. Umar aka, chiqasizmi? Bu yerda rolingiz bor edi, Umar aka. Ha. Ana. Pashsha, pashsha mana. Ana. Ana. Uzr aka. Pashshani ko'z ko'rdi aka. Mana. Ana. Endi nima qilyapsizlar? Hozirmiz. Endi men shu qo'limni chayib olay. Qo'ling chay. Bu nimasi? Direktorning quloqi bu. Ha. Avvallab nima qilib gaplar tushirakda? Endi bu men hayron qolamanda bu. Nimaga buni tagini to'kmaysiz buni? Ha? Nimaga to'kmaysiz? Shuni ham men to'kishim kerakmi? Ha, rahmat. Shu kerak edi bizlarga shu. Qo'ldan tayib ketdi-da nima qilaman? Ha. Bizlar bugun choraktan ham tayib ketamizmi? Ha. Alo. Direktor aytyapti. Aysa beradi u. Alo, azar. Improvizatsiya. Shu direktor aytyapti. Chorakdan tayib ketmang deyapti. Aha. Yo, yarim yilga chiqing dedi. Chiqing dedi bu. Chiqmasangiz hammangizni pashsha bu nima qilyapti bu? Voilà. Tushunarliku. Keyin endi direktor yana bir gap aytgandi. Nima gap aytgandi? Shu esimga tushsa aytaman shuni. Yigitlar, men bir dam olib qaytayin. Sen bir dam olib qayt. Endi Nuramirjon, xabaring bor bu yarim final degan nima? Endi bu yarim final degan bir odamni nima? Endi bu yarim final nerim chiqmadi. Boyagi bola nima deb ketdi? Dam olaman deb ketdi. Men ham bir shu dam olishim kerak edi-da bu aslida.
Vay vay. İyi. Sen boya bu yerde kızsan mı? İslam aga. Ha. Bu kız boya bu yerden çıkıp ketiyatkanda kız emas mıydı? Şu çıkıp ketiyatkanda kız etti o. Yakayım. Bir yaka otur tavus. Hey! Ha? Bu yerde kıskandı boya. Ha o suga gitti. Suga gitti ha, çanka gendi o gitti ha. Yok çöküp gitti. Çöküp gitti. Ha ha korkma o kutkarı aldı. Kim kutkardı? Gvardiya. Anam. Degen payda gvardiyaçlar huuu deyip nima qiladi. Nima bo'ldi izi? Endi u mana u meditsinskiy yordam beryapti hozir. Kim beryapti? Medstars. Ana. Gvardiya yana hu deydi hozir. Endi ana City nimalar nima qildi? Ha, ular Magic City'ga ketdi ular. Baxtiyor? Ha. Ha, yong yong nima edi? Ha? Sen yong yong nima edi? Ha? Nima edi? Ha? Jamoaning nomi nima edi deyman? Olimpik jamoa nomi? Ha? O, olimni jamoasi bo'lsa kerak, ha? Nimaga? Olimpik deyapti-yu. Aha. Endi shu yerda bitta savol tug'ilib turibdi-da. Aha. Shuni ismini nima deb qo'ysam ekan? Ha, nima? Yigitlar, mana bunday qilaylikmi? Qanday? Mana bunday qilib. Mana Sadil akalar vaqtida qiz o'ynadi-ku. Aha. O'shanday qilib yakunlaylikmi? Qanday u? O'shanday qilib tas, mana bunday bo'ladi. Qanday? Alo. Alo. Ha. Bo'l. Yigitlar! Ha! Direktor qo'ng'iroq qilyapti. Nima deyapti? Yakunlang deyapti. Yakunlasak, yakunlaylik. Rahmat. Rahmat. Endi bu hakemler haqida aytib beraydi. Ha, rahmat. Hakemler haqida. Rahmat. Hakemler nima qilyapti? Bir kuni 5 ta hakem g'ibat aytib o'tirganda. Aha, aha. G'ibat aytib o'tirgan. Elmurod aka uyiga qaytib ketgan. Ha. 4 tasi Elmurod akani g'ibat qilib boshlagan-ku. Lekin u orqasida tinglab turibdi. Sen unday qilma. Ha, semissam desam yana xafa bo'lasan sen. Bunday qil, uni o'rniga bir salmoqli nimalar bilan yakunladi bu etapni. Men dev bo'lib ketsam qanaqa bo'ladi, dev. Dev? Ha. Masalan, dev bo'lsang nima qilarding? Dev bo'lsam men mana bunday qilardim. Qanday? Shundoq Milliy gvardiyaning, Yosh gvardiyaning muxlislarini olardim-da, finalga o'tkazib qo'yardim. Oh. Mana ko'rdingmi? Nimaga? Keyin mana men global masalalarni hal qilardim. Aha, qanday? Mana Tinch okeandan suvni olardim da, Orol dengiziga quyib yorardim. Ana. Nima qilyapsan sen hozir? Akulalarni olib tashlab ishtaram. Bu yarim final masalasi nima bo'ladi shunda? Yarim final masalasini men deb hal qila olmayman uni. Nimaga? O'zini hal qiladigan 5 ta devi o'tiribdi ana. Ha, deb o'tirgan ekan-da bular. Deb o'tiribdi ana. Ular ham bo'lsa o'z devlarini yuksaklarga ko'tarib chiqqan Olimpikdagi bolalar.